askarlarimiz ovqatlarni birinchi, ikkinchi, uchinchi yeb bo'lgandan keyin uzum, qovun, tarvuz, nok, anor, yong'oq, mayizlarni yeb, choylarni ichib, Yuniston kompotni ichib, undan keyin haligi nima deydi? Malinoviy kompotlarni ichib bo'lgandan keyin ham rota turinglar degan komanda yo'q. O'tirib yeb bo'lgandan keyin zerib ketgan soldatlarimiz o'zlari iltimos qilyapti. Teskarisi, o'rtasida shuna pata qiling edi. Turaylik desa, stajdan qo'lni gugurchib, ha o'tiribsizlar-da. Rahmat, o'rtasida shuna. Ovqatlandik, hammasi joyida. Men bugun postda edim, Qorovulda edim. Avtomatim bir cho'pon yetkib berib kelganman. Yengilroq bo'lsin deb. Yana bir ketib qolmasin yana uyga. Chunki, "Obbo, o'tirsanglar bo'lardi, rahmat" deb duo qiling.